Anchadan beri boyva chakaxonlarimni so'rayotgandi. Uka bir bu Lacetti Kobalt'lardan ham, Nexus'lardan ham ko'riladigan akaxonlarga, e'tiborlarga polnost o'rtoqlar boyakalarini zakasini chiqardim. Ya'ni Lacetti Kobalt o'rtoqlar hamda o'rtoqlar saqlangan Kobalt'ni ko'rib qoldim. 2014 ekan polni changlari bilan turibdi mashinada. Aka, reklama qilib beray desam, yo'q ukam deydi, telefon qilishib, bezib o'radi deydi. Ming afsuski, uni reklama qila olmadim o'rtoqlar. Abloshkada ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Undan tashqari o'rtoqlar, Captiva'ni ham reklama qilganman. Bitta Shahrixonli akamni so'ragandi, ukam, Captiva'dan bo'lsa deganda, bozor bo'yicha Norim mashina bozorida faqatgina bitta Captiva turibdi xolos. O'shani ham reklama qilib qo'ydim. O'zlarida ehtiyot qilinglar o'rtoqlar, bu kasallik yana avj olyapti deb eshitdim o'rtoqlar, ayniqsa musofir yurtda yurgan akalarimiz iloji boricha maskalarni taqoylar. Doim xizmatda bo'linglar, xizmat bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olasizlar. 4000 yoki 5000 pullar bo'lsa bemalol Kobalt'ga harakat qilsangiz bo'ladi. Deganim, bank yo'llari xudo xolasa urf bo'lyapti, ancha odamlar moslashib qoldi. Bank yo'llarini chiroyli qilib berishyapti akalarimiz. Sog' bo'linglar. Xudo xohlasa o'rtoqlar videoni oxirigacha ko'ringlar. Aynan ushbu videoda birorta aka xonimiz mashinasi biz faqatgina faqat 90 bo'lamiz. O'zlarga ehtiyot qilinglar, kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Rahmon Rahim. 2013-yil ishlab chiqarilgan 190 ming yurgan avtomashina GCV svetda. O'rtoqlar kraskasi bittagina joyida bor deyapti. 8200 kamini qilib beraman demoqda akamiz. Ko'ringlar avtomashinaning holatini. 1.8 motor gidravlika, ko'ringlarchi, akkumulyator, butamon ko'rinish padraniklarining ko'rinishi kerak. Reduktor holatlari, butamon ko'rinish padraniklari joy-joyida. Ko'raverasizlar avtomashinaning holatini. Akamizdan hozir so'raymiz. Aytib o'tgandik, akalar sovuq tushdancha hech kim mashinadan tushib kelmayapti. Salon balonlar, sakka diski, ichki holatlar, balonlar yaxshigina holatda. Aka texnik holati, motorda rasport, xadovoy, korobka. Hamma joyi yaxshi. Generalni beramizmi? Qayerdagi mashina? Baliqchining mashina. Biz Sof savdo intil magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obezatelni. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunlik keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Shunaqa. Bo'ldi, gap yo'q. Qani salonlarni bitta ko'ringlar chakida. Linonim qilingan. O'tiraver, o'tiraver. Chim tashlangan. Xo'p, akalar, pastki diodlar ham ko'ringlar-da. Hech qanday chotki qilib qo'yadi va bu tomon ko'rinish holatlari, orqa tomon sjinya, patologlari ham joy-joyda. Magnitofon, tarpedanovskiy qismi hamda kojinni mana ustiga chexollar, afshipka ko'tarib tushirgich, avtomashinani mana aka chiqib tushish joylari-yu, stoka holatlari, yaxshigina holati va eshiklarning ko'rinishi bu holatlarni ko'raverasizlar. Xo'p, dokument ukam muammo bo'lmaydi deyapti, mashinani yurishtirishiga ham javob va orqa tomondan ko'rinish holatlari. Baliqchining mashinasi ekan. Ko'raverasizlar, hurmatli do'stlar. Xo'p, orqada temir, metan o'rtoqlar va zapas balon, damkrat, pollarining ko'rinishlari va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan. Choklarini yaxshilab ko'rsatgan deganlarga, chok qismining ko'rinishi va bu tomon ko'rinish holatlari ham ko'ringlar. Nech pul deyapsiz aka buni? 8200 akalar, variantga gaplashamizmi? Buroy bo'lsa gaplashamiz. Buroy ajdaniya qilib berasiz ekanda. Mashinaga almashtirsak-chi, barter qilib. Yo'q, bo'lmaydi. Gap yo'q. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar, kelishtirib beraman deyapti. Aka, dangali bir 74-73 larga bitadimi? Yo'q, qo'shilar. Qo'shilami? Qo'ni qo'shni, mahalla, boshqa burchaklar narx qilmadimi hali? Boshqa burchakda 7200 qildim, bittasi 300 qildim. Bermoqchisiz. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib qo'ydingizmi aka? 94. Aha. 503. Aha. 80 80. Bozoringiz bersin aka. Bir oyga ajdaniyasini qo'yib beradi o'rtoqlar, ko'raverasizlar. Do'stlar, 2008-2019 yil ishlab chiqarilgan, ko'ringlarchi, kalpalari ham haqiqatdan ham gap yo'q. 16 diska balon. Xo'p, yurgani qanaqa aka buni? 79. 79 ming yurgan. Dokumentini 100 dollarlik nimasi bor, naboroti bor. Gap yo'q. Xo'p, dokumentini qanaqa bitkiz beramiz? Aytgan dokumentni qilib beraveramiz. Notariusda pul beraveradi. Eshitinglar o'rtoqlar, 700 dollar navorotga sarflab o'rganman ukam deyapti.
Mana holati, ichki holatlar. Pozitsiya nechchi bu? 3 mi? 415 mashinada egasi. 4 avtomat korobka va eshiklarning ko'rinishi aka print ko'tarib chiqdik. Akalar mana afishkalari stiko podyomlik bu holatlar ko'rinishi. Sizchi hol, bar, magnitofon pioner, tarpedan uski qismi o'rtalar, video registratorlarda ham doda xo'jasi hamda antiradarlar bor. Bu tomon ko'rinish holatlari ham mashhur rullari mana sizlarga holati. Avtomatlar bilan va oho, bum-bum etib o'tib ketaveradi, ko'rasiz. Orqada men ko'rinish holatlari ham yaxshi. Aha. O'rtoqlar, ko'raverasizlar holatini. Faralarga ham flexlar tortilgan, avtomashinaning nomerini chiqarmasligini so'rashdakida va signalizatsiyalar bor. Xo'p. Tomon ko'rinishlarini ko'raylik chakida. Sen ichkiz olib turing, sochilib ketmasin yana. Aka texnik holatidan gapiring. Umar rasot yo'q-a? Olasiz, faqatgina faqat minib yuraverasiz o'rtoqlar, ko'raverasizlar holatini. Va bu tomonga ko'rishi gidravlika, sezon akkumulyator, patronatlarning ko'rinishi, motor holatlari burug'ish o'rtoqlar. Ana bo'lmasa, gaz ham yo'q. Mashinada ko'ringlarchi, bizga bir qator baho beraverasizlar. Benzinda yuribsizlarmi? Benzin o'rtoqlar, nechta endi bu 100 ga yetdi, aka? 100 ga 8 ta. 100 ga 8 ta bo'laveradi, akalar, ko'ringlar orqa tomon ko'rinishi. Xo'p, qanichi? Do'stlar, zapas balon, damkrat, kuluch, pollari shumka. Kurgava shumka polni mashinaga 1000 dollarga. Mashina shumka o'rtoqlar. Nech pul deyapmiz buni? Mashina 8500 kami bor. Variantni gaplashamizmi? Yo'q. 2500 dollar. Almashtirsak-chi barter. Berib olamiz deyapti mashinani. Rangi o'zgaradi. Barter berib olamiz. Bankdan pul bersak bo'laveradi. Yo'q, orqasi orqada turibdi. Mo'sha burish akalar, bu mahallada oshnog'ani nech pul qildi bermadinglar oxiri? To'g'risini ayting. 1000 ga berganmiz yo'q. 8000 qilishdimi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 7788. Aha. 7780. Akalar aloqaga chiqinglar. Bozoylar bersin aka. Mahallamizga kelar. Kobaltga qiziqayotganlar, savdosi ketyapti Kobalt. Akalar 2014 yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha edi aka? 130 ming yurgan. Kraskasichi. Kraskas toza, mashinada petnosi bor. Mashinada petnosi bor. Petnosi boshqalar toza. Qo'yan joyi toza. Bo'laveradi. Oldi orqa pechat. Pechat. Pechat o'rtoqlar, gazlar o'rnatilgan, ko'rinishlar holatini texnik holatidan gapiring. Texnik holati zo'r. Zo'r. Umuman rasot pasot yo'q. Mashinada kamchilik yo'q aka. Qayerdiki mashina? Shuni o'zimizga chinab otdik. Generalni beramizmi? Chinab otdik. Generalni bermaymiz. Bermaymiz. Faqat oldi sotdi. Olishdi. Bo'ldi. Akalar ko'rlaman. Parlamentlar xudolasa oldi sotdi. Va bu tomon ko'rinishlar hammasi joy-joyda. Ko'raverasan. Antipriz. Mana bu tomon ko'rinishi, balon qismidan ko'rinishi, ichki holatdan kiryapti. Mana men keldim uje salonlar. Aka bir menejerni aka telefon nomeringiz bilan narxini aytib qo'ying ketaman men. Telefon nomerim 33lik. 902 33 81. Ha, narx nech pul? Narx 8200 chekan bor. Bo'ldi. Variant barter yo'llari? Yo'q, faqat naqd. Ha, bankga beraveramiz. Bo'ldi, aka, bozorlar bersin. Endi qilaveringlar mana bozorda. Har doim shunaqa o'rtoqlar. Men keldim, uje xaridorlar kelib qoladi. 8200 jindek kami bor deyapti. Bank yo'llarini gaplashamiz. Ja qiynalib qolsanglar, bankdan pul olsanglar bo'laveradi. Mashinasi 2018 yil ishlab chiqarilgan, hurmatli vatandoshlar, Vrashta mashinasi ekan. Mana ko'rasiz, oblisovkalar, Ravon avtomashina va kraskasi yurgani. Kraskasi toza. Yurganichi 91500. 91500. Petno riftovka ham yo'q. Qirilgan joyi ham yo'q. Ana bo'lmasa o'rtoqlar, qirilgan joyi ham yo'q. Bog'lasa ham yo'q, javob beradi. Mana o'rtoqlar, benzin ekan aka. Gidravlika, antipriz, Delco akkumulyator o'rtoqlar, ko'rlar, mana motorlari, xudo xolasa mashina ideal holatda aka, xudo xolasa. Yangi ekan o'zi, kilometri ham hech qancha bo'lmagan ko'rinadi. Bir qo'l mashina, balon qismidan ko'rinishi, ichki holat akalar, ko'ringlar avtomashinani. Xo'p, balon 14 mi aka? Ha, 14. 14 balon. O'zini radnoyi almashmagan o'rtoqlar. Ichki salonlarni ko'radigan bo'lsak, linonim qilingan, polgin tashab qo'ygan, sizinglar akalar, kojinli bar 91 ming, radnoy magnitofon, tarpedan ustki qismi, orqa tomon sideniya, patrol qismlarining ko'rinish holatlari yaxshi. Eshiklar, ko'tarib chiqaruvchi afishka, upravleniya va bu tomon ko'rinishi holatlari yaxshi ekanlar. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqib berasizlar. Xo'p. Aka, orqasini ochishga ruxsatmi? Ochib qo'yinglar. Va akalar, mana orqa tomon ko'rinish holatlari.
Bu tamam konuşar ya. Pozisyon 2 böyle yaptım ki şimdi? 2 euro. İkinci euro ortalar pozisyonu. Olur adı. Bana sizlerge xolat. Okay? Zapas balon, damkrat kuluç, yap yenge ve bolları görüyorlar. Top tozu. Oldu. Orta peçet, kraska top tozu. Yani bu tamam konuşu. Ve bu xolatlar. Ne spildi yap bize ki bunu? 10.000 kamer var. Variantını yaplaşıyelik. Xo'p, akani o'zi bilan gaplashaylik. Aka, variant yo'llarini gaplashamizmi? Faqat pul, faqat naqd. Bankdan pul bersa bo'larsa kerak. Bankdan boshqa yo'lda bilan olib kelsa, lekin hamma dokumentini qilib beramiz. Bo'ldi. Bozor nech pul qildi endi bermagan? 39 ga so'radi. Mashina 39 ga. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 554. Aha. 83. 83. 553, 83, 83, 90'lik ortalar 9000 kıldı kem. Bilgenim yok yap. Az kaldı mahin. Az günü birisi veren. Bazarı izbersin ekem. Üstüge cinde yurasılar. Bir tüketlerde demoktu. GCV Svet'te 2013 yılı işler çıkarılgen. Hürmetli vatandaşlar. Pozisyası bir goriler. Yürgeni kraskas kanaka. Top turza. Betini oraya tofka için. Yürgen prebeg için. 142 bin yürgen ortalar. Generalini bir amızı. Hayırdaki maşini. Toshkent. O'tkizib olish yo'llari ham, generali ham bemalol gaplashamiz o'rtoqlar. Texnik holatdan gaplashaylik. Hammaga javobdim. Motorlar ochilmagan, xudo xolos sukam deb yurish turishi bemalol deb kraskasi toza. Antipress gidravlika bu tomon 13 ekan aka. Mana holati. Va bu tomon ko'rinishlar. Gazlar o'rnatilgan akalar bemalol behijolat demoqda. Balon qismlarini ko'ringlarchi, holatini, ichki holatlar ko'raveradi va salonning ichki qismi. Bir dükkan iki kılıngan edi yaptı görüyorlar bana. Linonum kılamaz. Polgun taşap koyup da Sijinye, Barakar. Bana kurtarıp sürüşleri, upravlenye. Bu tamamen korunuş kovatları. Koru verasızlar, stöke dağın. O, magnetofon radnoy, tarpinan uskü kısmı, orka tamamen Sijinye, patologları, orka labo oylarının korunuşları joy joy idi akide. Hop. Aka, orkasını açışa ruhsat mı? Orkasını aç öreyim mi? Hani görülü çekiler orka bagajlarda nama gap nama ses. 2013 20 abur bu ise 8 yıldan beri mini yaptık yana kendimiz. Hani için Bismillahirrahmanirrahim. Görülü çekiler orka tamamen korunuşları. Gaz balon bu. Right boot kendimdik. Yana sizlerdi. Hoppa. Zapas balon. Bol kısımlı hareketler. Damkrat kuluç. Bu tamamen korunuş oldu. Hem de avtomaşinin orka tamamen çokları. Ve bu tamamen korunuş çokları hem. Joy joy. Buramız hakemiz neç pul der eken. Daha olası geliştirip bir hemen dedik. Neç pul eken? 8000 geliştirip verelim. 8000 kamını kılıp yaplaşamız orta olan. Oraylar çeken. Andijon da orta olan. Maşına kadar kolattık maşına. Bir de bir 7300-7500 bin lira atrafda bulan. Ake. Variantı yaplaşamız mı? Banktan pula versek ki. Fakat ne? Ne oldu? Bir 73-70 lira tarafta bir tane mi? Ne iş bu kıldı bozo? Telefon numarı zayt koyun. Aha. 497. Aha. 2387. 497, 2387. 93'lü. Bu oldu. Alakaya çıkıyor ortaya. Men etkene 73-70 lira tuturttukken bir madem diye yaptı. Bana kobalt soru kanka konularga. Totto tutali metan gazı bor, Captiva 1'ni 3'ü ortalar korurlasa halatını. 2009'un yılı işlep çıkarılgan. Kraskasını yürgen bir de kaytarıp koyun. Yürgeni 94 bin yürgen. Aha. O zaman halal oğlu. Halal 94 bin yürgen. Kraskası iki tecavüde petnosu var. Petnosu var. Atak unika strashni kaltak unmuyor. Yok, dar yok. Hayırdır ki moşuna ki? Mamayın. Generalini biramız mı? Yok. Davetiniz bir oranız. Generalini uzunda var. Böyle oranı gap yok. Ortalar kore veresizler. Hani bir köreliçi salonların şahırhanlı bir de bırak soru gendeki kaptivalardan çıkıp olsun genelge. Ana sizlerge iltimasız gibi ne olana kadar? Kutara çürgü çekeler, bu tamamen korunuşu. Ziyene, kocun ne var? Magnetofon, tarpıdan uzke kısmı, 94 bin yürgen, orka tamamen sidiğine ve orka tamamen pasajlarının haması joy joyda. Ne kadar kore veresizler. Doğrusu kem, geliştirip bir hemen de yaptı. 2009, aha. Hani için bir de koreli şekilde. Aka teknik halat kanak. Alo. Bunu açın ki. Yol. Bana gelir motor kısmının korunuş halatları. 3-2 motor. Motorda mı var asfot yok?
Doğrusu maşinada kamchilik yok. Gidravlik, antipres, patronik ko'rinish holatlari, gazlar o'rnatilgan va bu tomon ko'rinish choklari. Oldi orqa ukan pechat deyapti. Aytib o'tgandek, ikkita joyida shunchaki petnosi bor xolos demoqda. Mana sizlarga holati. Signalizatsiyalar va orqa tomon ko'rinishlari mana. Joylar akalar ko'rib borasizlar. Captiva. Pardalar tutilgan. Tom qismidan ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan. Xo'p, avtomobilning orqa tomon ko'rinish holatlari o'rtoqlar, ko'ringlarchi holatini. Mana sizlarga o'sha aytib o'tgandek, metan aka bulari? Metan gaz o'rtoqlar. Bo'ldi. Bu tomon ko'rinish choklari ham joy-joyida. Bu holat ko'rinish choklari ham ko'rasizlar. Nech pul deyapmiz akam buni? Mashinani 12 mingdan o'tib beramiz. 12 ming kami bor. Variant yo'llarichi? Variantga 8 ming bo'lsa kelishaveramiz. Aha. Barterga kelishaveramiz. Barterga kelishaveramiz. Bo'laveradi. Naqdga bir nech pul qildi bozor? Bermaganingiz nech pul endi? Bermaganimiz masul 11.8 ga beramiz. Hisoblar shunaqaga chiqadi. 11 ga bitmaydimi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 97li. Aha. 164. Aha. 30. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Aklar aloqaga chiqaverasizlar. Nexia 3larda davom etamiz. 2020-yil ishlab chiqarilgan, 57 ming yurgan, rangi oppoq ko'raverasizlar. O'rtoqlar holatini. Kraskasi? Yurganichi? 57 ming, ha? Xo'p, dokument qanaqa bitadi? Hamma yo'q bo'ladi. Liboyga bo'laveradi. Xolasi o'tkazib olsin, xolasi generalni o'rtoqlar ixtiyoringizda. Sakadeska, ichki holat, 15 balon, parokkalar ko'raverasizlar holatini. Qayerdagi mashina? Shahardagi. Shahardagi, Namangan shahriniki. Paysa nechaki? Uchmi? To'rtinchi. Uchinchi avtomat korobka. Linonim qilamiz, poligon tashlab qo'yibdi. Sizning ko'rinish shakli, tarpedan ustki qismi, zero holati, orqada mosijiniya, patologlar orqaga mana plekslar tortib qo'yilgan. Nexia 3 ishqibozlari uchun. Aka texnik holatini nima deb qo'yishib? Zo'ra xudo xolasa, yili yangi ko'rtilar yurgani ham hech qancha emas. Texnik holati zo'r. Mana motor qismining ko'rinishi, pakaliniya gazlari bilan gidravlika, mana sizlarga akkumulyator, patronikaning ko'rinish holatlari va bu tomon ko'rinishlari joy-joyida. Yaxshi. Xo'p deganda, orqalarini ham bir ko'rib qo'yaman deganlarga mana orqa tomon ko'rinish holatlari o'rtoqlar, gaz balon, bu tomon ko'rinish choklari va bu holat ko'rinish choklari ham joy-joyida. Mana sizlarga gaz balonlar, zapas balon, dam kirat kuluch, ukan behijolat demoqdi, hammasidan bor. Nech pul deyapmiz buni aka? 10.500 kamini qilib beramiz. Variantchi. Yo'qmi? Bankdan pul bersa bo'lsa kerak. O'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'ramiz. Bir yetib qolsa kerak bir 93-94 lar atrofidagi. Bozor nechpa qildi? 9.5. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91li. 360 93-93. Akalar aloqaga chiqinglar. Biror 1000 dollar yetmay qolgan joyiga 20-30 kunga qo'yib beraverasizmi, mol qo'yin sotguncha. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bu kobalt qaranglar akalar. Oho, o'rtoqlar so'radim, sotilmas ekan. Agar sotilganda reklama qilib qo'ygan bo'lardim. Ammo yomon turibdi changlar bilan, polni qaranglar.